Hech kim qilmagan ishni. Tush bu yerdan. Tush mashinadan. Chochib tashlayman hozir mashinangni. Nima bor? Manga qara, man bu kuvaldani umringda ushlaganmisan? Voy, ertalabdan kechgacha man borku tellab 24 ga 7 ishlayman. Bir so'm pul topolmayman. San mana bu yerda 2 soat man bu jonivorda ishlab, qayerdan shuncha pul topyapsan? O'zi bosadi. O'rgatasan sirini. Xo'p, aka. O'rgatasan. Xo'p, sirini o'rgataman, qarang. Toshkent Sifat taksopark degan eshitganmisiz? Hop, U yoqda 10 milliongacha bonusligi bor. ha, aldama mani. To'xtab turing aka, mani hech man hali hammasini yetib bo'lganim yo'q. Undan tashqari 5000 kilometr yuradigan bo'lsangiz mashinada. Hop, Moyingizni tekinga alishtirib beradi. Keyin yana haftalik bonusligi bor. Har juma kuni sovg'alar taqdim etadi sizga. Yo'q, e. Ey, E, mashinam yo'q-ku, qayerdan? Yaqin kunda mashina qo'yiladi. 1-2 kunlarda Xudo xolasa mashina ham beriladi haydovchilarimizga. Voy. Qarang, yana bir qiziq joyi. Obuna bo'lib boradigan bo'lsangiz boru, sizga скидка ham qilib berishadi aka. Bo'ldi, ishlayman. Bemalol borib, 5 soat. 24 ga 7 ishlashadi. Joylashtirib qo'yasan. Joylashtirib qo'yaman. Bo'ldi, kelishdi. Xo'p, sog' bo'ling.